qilmay. Sen odamni yaxshi bilmaysan. Agar yomonlikka olsa, Hasan Husan akalaring uligini ham topisha olmaydi. Bering. Men u odamni yaxshi bilaman. Shuning uchun ham ilondan qo'rqqandek qo'rqaman. Meni kechir singlim. Zira senikiligini aytib qo'ydim. Ilojim yo'q edi. Nima bo'ldi o'zi? Deyarli hech nima. O'g'lini mashinasidan topib olibdi. Kelini esa arazlab otasiniki ketib qolgan ekan. Yo'ldan uryapti deb shubha qilyapti. Bor gap shu. Ha, unday bo'lsa go'rgaya. Chindanam, oralaringda biror gap bormi? Jamon opa, men shunaqa qizga o'xshaymanmi? Kim biladi? Odam olasi ichida deyishadi. Bo'pti, ogohlantirganingiz uchun rahmat. Sahnaga chiqishim kerak. Kechirasiz. To'g'ri, odam olasi ichida-yu. Lekin meniki tashqarida. Assalomu alaykum. Mana azragim bittasini yo'qotib qo'ydim. Shuni ikkinchisini yasab bera olmaysizmi? O'rtadagi toshi boshqacha. Ikkinchisi ham shunaqa bo'lsin. Yaxshi. Ertaga tayyorman. Rahmat. Salomat. Assalomu alaykum. Yaxshimisizmi? Va alaykum assalom, kelin. Bir ikki kunga qarindoshlarni ko'rgani boruvdim. Qop ketdim tutuni chiqsin. Akogam, nima bo'ldi? Bachalar nima bo'ldi? Xudo biladi. Bir shoshildim, bir shoshildim. Juda ham shoshildim ha. Kelin. Ha? Mastora yo'qolib qopti. Nima? Eshitdingizmi? Ebi. Mangina ulaya. Shundoq chiqim bo'ldimi? Bilmadingizmi qayonga ketibdi? Kim biladi deysiz? Shu tentirab ko'chaga chiqib ketgan ekan. Voy. Mashina poshina urib ketdimi yoki boshqa biron narsa bo'ldimi? Hech kim bilmaydi. Ebi. Nemaga undoq chiqim deysiz, amak? Bachalari bor oxi. Qiziqsiz a, kelin. Nima men shundoq bo'lsin debmanmi? Endi u emas, bu emas. Peshonasi sho'r ekan. Hay. Uyga boraychi, bachalardan biron gap chiqar. Savdoyingizni bersin, ha? Rahmat, rahmat. Yomon bo'pti. Nima Qo'zvoy aka, mevalarni ermay qilib yotarsiz endi. Yo'q, yo'q, yo'q. Hamma narsa yetarli. Yaxshisi bularni bolalarga olib boring. Ko'tarib yuramanmi? Xo'sh. Hech nima esdan chiqmadi shekilli. Mayli, Qo'zvoy aka. Bizni safar qaridi. Siz ham tezroq sog'ayib keting. Rahmat. Qani, bir pas yonimga o'tiring.
yerlarga qaytib kelib yurmang. Uydagilarga ko'pdan ko'p salom ayting. Xo'p. Siz bilan tanishganimdan juda xursandman. Bilasizmi? Armiyada kasalxonada orttirgan do'stlar sadoqatli bo'ladi. Rahmat Qo'zov aka. Bu yerdan chiqishingiz bilan to'ppa-to'g'ri bizikiga borasiz. Keyin ikkovlashib sizikiga o'tamiz. Kennayimga o'z qo'lim bilan topshirmasam ko'nglim tinchimaydi. Hop, kelishdik. Endi bu yerda har xil bo'lar bo'lmas gazetalarni ko'p o'qidingiz. Kim biladi? Tag'in uyga bormasdan boshqa yoqqa o'tib ketasizmi degan xavotirdaman-da. Kennayingizni changalidan qutulib bo'lman. Hatto shimoliy muz okeanidan ham meni topib keladi. Bundan 39 yil muqaddam olam shumul bir xatoga yo'l qo'yganmiz, mullegam qul. Hop. Oq yo'l sizga. Tez orada ko'rishguncha.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Saltirib chiqarsan, xo'pmi? Xo'p, boraver. Bosh. Hech gap yo'q. Hech qayerga kirmadi. Hech kim bilan gaplashmadi. Umuman bekorga ovora bo'lyapmiz deymanda. Ehtimol sen bekorga ovora bo'layotgandirsan, lekin men emas. Qizdagi qiz hech shubhali narsa sezganim yo'q. Ha, bo'pti. Hamma ham adashishi mumkin. Lekin o'zingga ehtiyot bo'l. Qo'shningni o'g'ri tutma deyishgan. Olib keldingmi? Ha, hozir. Mana, o'zim aptekada ishlasam bo'larkan. Hammasini taroziga to'g'rilab qo'ydim. Yo'q, sen yarmarkada ishlasang bo'larkan. Nega? Balki kodeni ol. Balki shu yerda ochib sanab berarsan. Farosatingga kuydirga chiqsin. Mashinaga yur. Xo'p. Kel. Yaqovat. Menga bering. Yo'q, sen yaxshi ovqatingga qara. Bir pas turib, hasharchilarni qorni ochadi, to'g'rimi? Bir pas turibmas, qorni ochib ketdi-yu. Hozir, hozir bo'ladi. Komil. Hadadi, bor o'g'lim, choy olib kel. Xo'p. Sayga salom yig'ishtir, bo'ldi. Kelan ham yoshda tuzroq. Anchagina ekan. Ha. Hozir ovqat pishadi. Damlab qo'ydi. Qo'rqma, bacha. Keladi. Kim? Sen kutayotgan odamda? Men hech kimni kutayotganim yo'q. Hay, kutmasang, sog'inotgan odaming keladi. Bu dunyoga hamma birovni kutib yashaydi, bacha. Kimningdir kutgani keladi, kimnikidir yo'q. Ammo seni kutganing keladi. Buni men aytdim. Tushundik? Tushundik. Yura ovqatlanamiz. Hozir boraman. Hozir. Qani, yurqizing. Yetyapmiz. Yur. Dada, gapimga quloq soling. Xo'p, ana boring, Zulg'umor nima ham bo'lib mashinaga chiqib olgan ham deylik. Nima bo'ldi shunga? U bir hech nimaga aqli yetmaydigan yosh qizcha bo'lsa, xuddi millisi bosgandek vahima qilasiz. Avliyo. Arava kallang ishlamagandan keyin ishlaydiganlarning gapiga quloq solsang-chi. Bunaqa narsada katta kichik bo'lmaydi. Yosh bola ham chuv tushirib ketadi. Keyin dodingni katta xolangga aytasan. Seni eshak miyaga o'tgan safardan tushuntiruvdim. Bular hammasini men seni deb, seni bolangni deb qilyapman. O'zimga qolsa hech narsa kerak emas. Bir kosa ovqatga qornim to'yadi.
Şaşırma bala. Hala bir gün özüngem tan olasan. Ha, dadam oşanda doğru etken ekeller deyip. Dadam kimsen falancı bulubdu yu. Lekin gilamını teki hiç boka taşlap koymaptı deyip. Yürümegin diyene. Zamanını korup durup sen. Yoğan çözülüp. İngiçke uzili yaptı. Bola çakan bilen bağrımda tarala bir edat kılıp yürüp sen. Hiç limanı oylamay. Ertege bunu nasıl bulup geçsen, ne maklasan? Rızkarına bütün ağırlığı boynuna düşedik o bola. Nukul menge akıl örgütesen. Men akıl örgüt etkenim yok. Bitti nevarengiz tengi kızdan korkup bir haftadan beri cinli boğup yürüyenizge hayranım. Men Zulğumar'ım lan gəbləşip gördüm. Ana ve Aşar keyzem gəbləşip gördü. Kız beçorada ayıp yok. Hanım, buna kızıra bitti ama. Hazır nima ko'p o'yinchiku? Ko'plikka ko'pu. Lekin meni mashinam. O'yinchilarni pardoz xonasimidiki? Taqinchoqlar dumalab yotsa. O'sha kuni erta saharda keldik. Bir soatdan keyin zirakni topib oldim. Axir dachadan keyin maşinin hiç kayakı çıkardı yok ki. Ha? Oradan bir iki günü otken bu sen maliydi. Hoş, senin işe, ben ne madde boylaşım gerek? İlgeri çıkıp koyan bu seç. Ne be kör mü sen? Uzun daha çok yetiş oldudan, amanatlarını çıkarıp yudun ki. Kullas, bilmedim. Zulğumar unaqa qiz emas. Keyin bizni dachada nima qiladi? Umrida ko'rmagan joyi bo'lsa. Muncha oqlading. Nima? Kafilni olganmisan? Hoy bola, men bir nimani bilmasam gapirmayman. Biladigan odam bilan maslahatlashdim, u aniq aytdi. Zulxumor degan o'yinchi qizniki dedi. Ortadagi toshi ham boshqa ekan. O'zi qo'ydirib olgan ekan. Xo'sh, yana isbot kerakmi? Zulxumor degan o'yinchi shaharda bittadir. Yo, ko'pmi? Ortasidagi toshi boshqa, zirak ham bitta. Xo'sh, endi nima qilmoqchisiz? Ko'ramiz. Ha. Aytgancha, Qamariddin keldi. Biroz tashlab ketdi. Mashinani uyoq-buyog'ini qarab qo'y. Kechasi borib kelamiz. Yaxshilab qarab chiq. Bu safar bilak uzugmi, tilla qoshmi topa olmayin yana. Ha? Yaxshi. Kalla bala. Menga bitta vafli bervaring. Vaflidan bervaring. Mana, kelib turinglar. Qalaysizlar? Ikkita saqich bering. Sizlarga nima bering? Saqich. Mana. Assalom. Bo'pti, kelib turinglar, hop. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, hamkasab, ha? Ishlar yurishyaptimi? Ha, rahmat. Durust, durust, durust. Jo, jinoslarni pas qilib yuboribsan, va? Mana bu saqich hozir 20 so'm bo'lgan. Sal arzon qilsam tez ketyapti-da.
Ama ne kadar kasat bulup butulaya oturup kalasın ki bu adam. Yok. Uzun soplayıp çıktım. Kımmet ki kem satkenden göre arzuan ki koprak satken yakışır olayken. Pişip kapsam, pişip kapsam bu adam. Kim örgattı? Dadayım mı? Yok, opamlar. Opamlar? Lola opam, Maryam. Lola opam degen. Ha. Ustozing zo'r ekan. Bu haligi qo'shni istatxonanikida turadigan kim edi? Haligi o'yinchi qiz bor-ku, ismi nima edi? Zulxumor opammi? Zulxumor, Zulxumor. Shu hozir ham to'rtga chiqib turadimi? Bilmadim, menimcha chiqmasa kerak. Sira ham eshitmaganman. Biroq aynim to'y qilyapti. Arts qidirib yuribdi. Urug'i ko'p, lekin begona qilib nima qilamiz dedim. Yonimizda qo'shnimiz bo'lsa, o'zimizda bor dedim. Keyin nima qildi? 4-5 so'm ishlab oladi. Hozir pul kimga ham kerak emas. Narx-navoni o'zing ko'rib turibsan. Ha, endi har holda qiz bola kiyinish kerak. Uydamikin? Boya qayoqqa dur chiqib ketyotdilar. Balki nonga chiqqandir. Kelib qolar. Yo'q, ishxonani mashinasida ketdilar. Kiyimlarini ham olib ketdilar. Shu menimcha konsert-konsertga ketdilar u. Mayli bo'lmasa, men kechroq kelaman. Xo'p. Ha. Bu o'zingni opangdan dalay bormi? Qidiryapmiz. Hozircha hech gap yo'q. Qayerdan qidiryapsizlar? Kasalxonadan. Tanish bilishlardan. Militsiyaga xabar qildik. Militsiyaga? Shuni chata qilibsizlar-da. Nimaga? Nimaga, nimaga deysan? Nima u jinoyatchimidi, uni militsiya qidiradi. Opang aqli bir zaif, nogiron bo'lsa, atentra biror joyga chiqib ketgan bo'lishi mumkin-ku. Vahima qilish nima kerak bor edi? Bilmadim. Dadam keldilar u, o'zlari bir ilojini qilarlar. Bu egam qul keldimi? Ha? Ha, yaxshi bo'lmasa, men ertangdan kelib ketarman. Yaxshi bo'pti, yaxshi bo'pti. Mendan dadangga salom aytib qo'ygin. Maylimi? Xo'p, xayr, xayr. Xo'p, mayli. Xayr. Qobiljon? Qobiljon. Lappi. Mana ularni uyga olib kir, bacha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Ehtiyot qil. Xormang. O'zing xorma. Bozorga ham o'tib ketibdi-ya. Bir pachka rudoba falon sumi. Tutuni chiqsin. Sigaret bo'lgandan keyin tutuni chiqadi-da. Savil qolsin. Nima qilyapsan? Kalla kuydiribman. Sog'-salomat keldingiz oxe. Bir kalla solay dedim. Qora qo'chqorning kallasi. Kecha oldim. Bir ikkita hamsoyani chaqirib tilovat qildiramiz. Ha. Hozir shu shartmidi? O'zingizlar ham rosa qiynalgan bo'lsangiz kerak. Bu yerda men ham yotib qoldim. Ro'zg'orga bir joydan tomib turmasa kun o'tish qiyin bo'ladi. Oilamiz katta bo'lsa. Qani? Qo'yaver, o'zim. Hay, keling endi. Xo'p deng. Biz qiyin
qiynalmadik aka o'g'am. Do'koncha ishlabdi. Toma-toma ko'l bo'lar oxe. Qobiljonni qo'li ham ancha kelib qoldi. Faqat ana u Fatxulla go'rsoqdani noni yarimta bo'ldi. Keyin u butik opman. Ko'ylak lozim, quroq bolish, ko'rpacha, ko'rpa-porpa qavib tashlabman. 5-6 ming ham g'amlab qo'ydim. Yo'q-e. Yo'q-e. Ibi, men sizni bir-ikki aldaganmi? Yo'q. Aldaganing-ku yo'q-a. Lekin yeyman deb turgan shuncha jondan qaraq qilib ortirding deyman-da. Ha endi. Qalovini topsangiz. Qor ham yonadi aka-o'g'am. Endi tushundim. Nimani? Nemaga kuydirgan kalladak tirjayasan deyishadi-ku. Endi tushundim deyapman. Kuydirgan kallada tirjayish qandoq chig'im bo'lishini. Dadam zulxumorlar tomonga ketdilar-u. Ha, nima bo'pti? Aytdim, qo'ydim-de. O'zi xotin kishiga bir gap kam, ikkitasi ko'p ekan-da. Hoy, musulmon. Axir u qiz mashinamga chiqqani ham yo'q, men bilan biron joyga borgani ham yo'q. Men bir nima deyapmanmi? Nimaga endi zulxumordan gap kelsa, nuqul piching qilasiz? Rangingiz o'chadi. Xo'p, bir gal ko'chada uchrashib qolib, gaplashibman. Shunga oti go'ri qozixonam. U ham zarur gap edi. Bilaman. Nimani bilasiz? Men ham Zulxumor bilan gaplashdim. Nimani gaplashdik? Sizlar gaplashgan narsa haqida gaplashdik. Xotiningiz qari chiqqandi. Bu nima degani? Shundoq chig'in gap bor. Astor opamni o'ylabsizmi? Men ham o'ylabman. Qayerlarda yurgan ekan? Shundoq chig'in chiroyli ayolning xaridori ham serobda aka-o'g'am. Kim bilsin, bitta yarimta silib ketganmi? Gapingni qara-yu. Xaridori ko'p zamonlar o'tib ketgan. Endi kimga ham kerak u? Mana, masalan, menga kerak. Ey. Bir narsani bilsang, ayta qolmaysanmi? Yuragingni siqmasdan. Boyadan beri bir balolarga shama qilasan. Gapingni tayini yo'q. Biror narsani bilsang gapir.
Mastur opamni men o'g'irlab ketdim. Haymi? Siz bezovta bo'lmang. Taqqob chiqib qo'ydim. Bo'ldimi? Baribir. Aytganingni qilsan-da. Qildim. Xo'sh. Tuzatib ham yubordingmi? Hozir ancha yaxshi. Havo toza. Tinch. O't olan serob. Ichki suti ham bor. Faqat. Nima faqat? Faqat birozgina men u yoq bu yoqqa ketsam, kegunimcha o'zgarib qoladi. Men yo'g'imda nima bo'ladi? Xudo biladi. Nima? Tez-tez yolg'izlab ketasan. Ha, endi pastki qishloqqa sutga tushaman. Mana bachalarni ko'ray deb keldim. Boshqa vaqt yondan jilmayman. Nimadir bo'lapti, akogam, nimadir bo'lapti. Mana hisobimcha shu kunlarga butunlay sog'ayib ketish kerak edi. Aqlim lolmadi. Yoniga boshqa hech kim bormaganmidi? Kim? Endi eski tanishlarimi? Umuman begona odamda. Yo'q, yo'q. Men hech kim bilmaydigan joyga bekitib qo'yganman. Xudo saqlasin. Siz o'ylamang. Mana ko'rasiz, hammasi joyiga bo'ladi. Anchadan beri Mastura bilan birgasan. Bo'lgan ishlardan seni ham xabaring bordir. Ozgina. Baxtsizlik bir kelsa, ketma-ket kelaverarkan. U bunaqa bo'lib ketdi, men bunaqa. Shunday vaqtda yurak kasalligi yetmay turuvdi. Hay, qo'ying endi. Ha, o'tdi ketdi. Xudoga shukr qiling. Sizni yana bizga qaytarib berdi oxi. Ertaga ishga chiqaman. Ibi. Hali ishga nima bor? Ha, bir ikki kun dam oling. Ha, o'zingizga keling. Ertaga yana mazangiz aynib qolsa, men nima qilaman? Ha, endi erkak kishi uyda yalpayib o'tiraversa ham bo'lmaydi-da. Avtopark direktori yangi mashina keladi degandi. Bir xabar olib kelay. Hay, uyda biron kamchilik bormi? Yoki bachalar yeb ichishdan qiynalyaptimi? Xudoga shukr, hamma narsa yetarli. Bachalarni kitob daftarigacha taqdi. Un, yog', guruch, makaron, hammasini g'amlab qo'yganman. Do'kon ishlabdi, klientlar kelyapti. Yana nima kerak? Ko'p odamlardan yaxshi yashayapmiz. Ana, hamsoyalarni ko'ring. Bizdan holi kartoshka so'raydi, holi un so'raydi, holi bir piyola mosh bering deydi. Hatto non ham so'rashapti. Ularga qarab turib Xudoga shukr qilaman. Endi yo'q, shukurlikka shukr. Lekin yotib yeganga tog' chidamaydi. Taksiga o'tsam har qalay g'ildiraga aylanib tursa yomon bo'lmasdi deymanda. Hay, men yo'q deyapmanmi? Bir ikki kun dam oling. Xo'p dedi-ku. Bitta gapdan qolsak o'libmizmi? Lekin shu... Nima? Shu agar qo'limga mashina tegsa, bir Masturadan xabar olsam degandim. Nima deysan? Menimcha hali vaqt bor. Keyinroq. Keyinroqing qachon? O'zim aytaman. Nimaga endi hozir mumkin emas? Hozir bir o'ylashmasin deyapman-da. Aytib bo'ladimi? O'zingga ehtiyot bo'l, qo'shningni o'g'ir tutma. Bu ham to'g'ri.
xona? Ay, kim bor? Hozir. Seni kim deyapman? Qani? Ko'ray-chi. Xo'sh. Meniki shekilli.
siz qani? İkincisi mi? Uyda bo'lsa kerak. Opchi. Nima qilasiz? Shirin yeyman. Qaysidir ertakda bozda pishirib yeyishganini o'qiganman. Lekin zirahur odamni birinchi marta ko'rib turibman. Fatxulla makinchi. Seni aqling yetmaydigan narsalarni ham pishirib, baqqos tushirgan odam. Bildingmi? Bildim. Bilsang bo'pti. Gapni cho'zishdan foyda yo'q. Qani. Tezroq olib chiq. Ha. Pishirganimdan keyin ta'mi yoqsa, senga ham bir bo'lagini beraman. Yeb ko'rasan. Jig'ildonni qaynatmaydimi? Halol bo'lsa qaynatmaydi. Endi har qalay oltin emas, jizda. Aytib bo'ladimi axir? Qani tez bo'l. Zireni ber. Kelishimni aytganmiding? Masturaga deyman, meni kelishimni aytganmiding? Yo'q, bu planga yo'q edi. Cho'chib ketmasmikin? Yo'q, cho'chidigan vaqt o'tgan. Aytdim-ku men sizga, hozir ancha yaxshi, ko'rsangiz tanimaysiz. O'rnimiz almashar ekan-da. Kim bilan kim almashadi? Men bilan Mastura. Kasalxonada u meni tanimagandi. Tog'da men uni tanimasaman. Hayyomon mohi? Xudo xohlasa bir oyda butunlay tuzalib ketadi. Bachalarga qaytadi. Ayniqsa Komilim xursand bo'ladi. Mastura opam uyga kelgandan keyin baland ovozda gapirmang. Jahlni chiqarmang. Bachalarga ham ayting, shovqin qilishmasin. Salga cho'chib ketadi. Nima? O'lyapsanmi? Vasiyat qilib qolding? Bu yerda qarading. Uyda ham sharoitini qilasan-da. Yo'rdan topding.
Yo, ilgari ham kelganmidi? Yo'q. Bo'lmasa nega bu yerga keldinglar? Davolayman desang boshqa joy qurib qolganmidi? Bizni olib kelishdi. Kim olib keldi? Mastur opam jinlari. Boshqa yoqqa bormoqchi edim. Lekin jinlar shu yoqqa boshlashdi. Nima bola, sen ham aqldan ozdingmi? Ey, menga qara. Maryam, senga aytyapman. Jinlar o'zlari taskin topadigan makonni yaxshi biladilar. Maryam deyapman. Ey, menga qara, senga nima bo'ldi? Maryam. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Hech nima, o'tir mashinaga. Shuncha vaqtdan beri zavodga borib, yangisini yasatib kelsa bo'lardi. Anchadan beri taqmagandim. Qayerga qo'yganimni eslay olmadim. Eski lash-lushlarning ichida ekan. Topdimish qilib. Ha. Qani? Nega bo'zrayib turibsan? Zirqqani. Zirq qo'lga emas, quloqqa taqiladi, amaki. Hozir maktabdagi havaskor qizlarda ham bor. Aning eski shahardagi attorlar do'koniga borsangiz, arzimagan pulga bir chelagini berib yuborishadi. Unda nega meniki deding? Meniki deganim yo'q. Meniki shekilli dedim. O'xshar ekanda. Şekilli dedi.
eshigingni och. Astara opa. Mastur apa? Mastur apa? Mastur apa? Siz qayonga? Apa jon? Nima gap? Mastur opam yo'q. Ovqat qildi. Manga olib qo'yibdi. Ustra sochiq bilan yopib ketibdi. Otajon, bu man Maryam. Odatda qayerga borardi? Uzoqqa ketmasdi. Voy mangina o'lay. Endi nima qilaman? Ko'nglim bir baloni sezdi. Kela kelgunimcha xavotir oldim. Bir balo bo'ldi dedim-a. Apa jon! Apa! Yur. Voy nima qilyapsiz? Keyin bilasan, yur deyapman. Qayonga? Keyin bilasan, yur. Mastur opa! Otam nima dedilar? Bulutda kelib yog'may o'tib ketdilar. Lekin Zirini olaman deb uyga kirganimda qo'rquvdan o'lib qolaman deb o'yladim. Agar sen kech qolganingizda tamom bo'lardim. Yo'q, hozir men bilan bu yerda o'tirmagan bo'lardingiz. Meni ham bo'larim bo'ldi. Zargar o'lgur bir ham ezma chirik ekanki, buni nima qilasiz? Tashlab yuborsangiz ham bo'laveradi deb jonimni qildog'imga keltirdi. Uyoda qaynotam Zirayni qidirib qolsalarchi deb jonim halak. Lekin Xudoning o'zi quvvat berdimi? Ulgurdim. Zulxumor, rahmatam demaysiz a? Rahmat, rahmat. Shahnoza opa, bir narsaga aqlim yetmay turibdi. Iya? Sizni ham aqlingiz yetmaydigan narsa bor ekanmi? Xo'p, ko'rdim-am deylik, nima bo'pti? Kimdir topgan tutganini yerga ko'madi. Kimdir devorga urvoradi, kimdir kassaga qo'yadi, kimdir esa yostiqqa bekitadi. Nima men mafiozmanmi? Yo ertaga militsiyani olib kelib ko'rsatamanmi? Tavba qildim. Obro' e'tiborli bir kishi yetimchadan qo'rqib o'tirsa-ya, tavba. Yetim demangi. Yetimlikni beti qursin. Akalaringiz bor. Istat xolam borlar. Jiyanlaringiz bor. Men borman. Rahmat. Xullas, qaynotamga kelsak, bu bir kasallik. Ha, aytgandek. Ularning laqabini bilasizmi? Yo'q, qayerdan bilay? Kalamush. Nima? Kalamush? Ha, kalamush. Voy. To'g'ri, qayerlardir chindan ham o'xshab ketadi. Hamma narsani uyga tashiyveradilar. Ko'chada mix ko'rsalar ham uyga olib kelaveradilar. Hovlimiz axlatxona bo'lib ketgan. Haligi qolaversa har narsadan juda shubhalanadigan bo'lib qolganlar. Qo'yinki, hatto o'zlaridan ham xavfsiraydilar. Kechalari alaqsirab chiqishlari-chi? Ba'zan xayrli yig'lab uxlatmaydi. Turib tevrataman. Shunda qaynatam xonasidan "Voy dod, och och, ushlar ustini yot" degan ovozlar keladi. Bo'ldi-ye. Yangi kelinligimda qo'rqib uxlamay chiqardim. Sadilla kim keyin tushuntirdilar. Birov xurayotadi, birov alaqtiraydi deb. Unda paranoyik ekanlar-da. Nima? Paranoyik. Vaq
qiyma kasali degani. Ha, shunaqa bo'lsalar kerak. Shunaqa kasalligan bor ekan-da. Topa, paranoid degani vahima kasalligini birinchi eshitish. Yo'g'e. Siz hamma narsani bilasiz-a? Keldi. Ko'zni qarash uchun chiqargan. Ha. Sizni sahnada yoki televizorda ko'rgan bo'lsa kerak. Bilmadim, shunaqa bo'lsa kerak. Shahnoza opa, hammasini tushunib, uyga qaytganingiz yaxshi bo'ldi-da. Har qalay Saddilla akam ko'z ochib ko'rganingiz. Qolaversa farzandingiz bor. Sizni bekorga bo'jon deyishmasa kim? Qimirlamay qimirlamay. Nima balo? Kayfingiz bormi? Kapalak. Nima? Uchib ketuvdi. Jonivor. Qana, uyingizga marhamat. Ana shunday. Kechirasizlar. Sizlarni cho'chitib yubordim shekilli-a. Qarang. Kelib-kelib sizni yelkangizga qo'nganini. Toba. Lekin kapalaklarim yaxshi odamni ancha olisdan sezishadi. Qizlar bilan faqat kapalak yordamida tanishasizmi? Yo'q. Men entomologman. Nima? Bu kasallikmi? Unda davolanish kerak. Entomolog. Hasharotlar bilan shug'ullanuvchi mutaxassis. Shaharning qoq markazida-ya. Kim aytdi sizga hasharotlar faqat qishloqda bo'ladi deb? Biz atrofimizdagi ba'zi bir mayda-chuyda jonzotlarga ahamiyat bermaymiz. Mana, tasavvur qiling, kechqurun chiroq yonganida chiroq atrofiga minglab hasharotlar yig'iladi. Pashada balogina gulchirasin. Odamlarning ham barchasi yaxshi bo'lavermaganiday, hasharotlarning hammasi ham pashsha bo'lavermaydi. Bilasizmi, hasharotlar alohida bir dunyo. Ular ham o'ziga yarasha fe'l-atvoriga ega. Xo'p desanglar, men bilan dalaga chiqinglar. O'zingizlar ko'rib guvohi bo'lasizlar. Nima? Siz bizni qayoqqa sudrasa, o'sha yoqqa ketaveradigan qizlar deb o'ylayapsizmi? Yo'g'e, nimaga unaqa deysiz? Aytgancha, o'tgan shanba kuni konsertingizga tushuvdim. Siz raqsga tushayotganingizda bitta ayolni jon holatda dota yuborgan esingizdami? Ha, endi Zilhumaxon dodlatib yuboradigan qilib o'ynaydilar-da. Yo'g'e. Yonimda bir ayol o'tiruvdi. Cho'ntagimdagi shili qur chiqib ketib qoldi. Toba. Uyda ham kelinoyimiz bir choynaklardan shili qur, bir piyolalardan qo'ng'iz chiqib qolsa kerak-a. Yo'g'e. Hali shu paytgacha shilliq qurt to'qir qoyadan qo'rqmaydigan botir qizni uchratgan emasman. Buni qaranglar. Gap bilan ovora bo'lib, o'zimni tanishtirmayman ham. Ismim Elmurod. Qisqa qilib Murod deb chaqirsanglar ham xafa bo'lmayman. Balki yana qisqartirib El deb qo'ya qolsak bo'larmidi? O'z odamga el bo'lasizmi? Bo'lganda qanday? Xayr. Haligi keyin shiliq qurdi ushlaguncha rosa esim ketibdi. O'zi bo'lmadi. Juda qiynaldim. Keyin o'sha ham qiyin bo'ldi. O'zi
Kızım o ya yüz verdi de. Mayli, xo'p, yosh qoling. Kill, kill.
Dachamızda bir uvar göğüşeydim. Pardalar oturup kaptım. Nerede? Tahir Zuhreler. Kömür işe kimsiler de ha? Bu kömür işe kegen adam. Yeçinip kömür müydü mü? Yürüyün, gittik. Şaşmayın, dur. Bu da senin maişatken moncallengeni esinde kaptı da. Kılar işini kılıp çömülgene çıktınlar mı? Dede koş iş. Sen aralaşma. Bu yerde haram hariç işler kılsan kör bolasan. Kaç ondan beri bu yerde fakat soğup işler kılınırken bu kaldı. Ha? Men to'rtta odam chaqirib, el yurtga osh berib, poklatib olganman. Sen bo'lsang, harom qilib o'tiribsan. Dada, qo'ysin. Chaqirishma dedim. Menga qara. Sen ko'rgan teraklar kesilib ketdi. Ko'chani och, bola. Bolacha qaynavorasang-chi. Ne var ekor ki adam sana? Gelme değil mi? Ey, adam ne kadar nasıl borganı yakışı? Ama, bu ne kadar iş kıganı, biri taçemden başka joy kurup gitken miydi? Çınaman, çınaman. 5 yıl uyağda, astora uyağda. Bir yok yer ki içilik. Menge karın emek. Aşık maşık meselesi isin gizge mi?
Ya esingizge tap koyayım. Dede. Kaç. Zor sen ki. Oy oy oy. Atalım koyayım. Uyumuz güydü. Şuramız kurudu. Dede. Canımız aman bize. Dertsiz genlerse tapılır. Ne mücük güynesiz? Kalı var ha. Benim orada ayakkem karım yok. Ben... Benim oğlu devletimle ayakkem ben. Bütün umur yıkkan. Bütün umur yıkkan pullarım. Nasıl oldu? Asal ergeni bilen... Kağız pullar aman kolar. O yaşaymı ya. Asal olağıtı erimeydi. Güyüp taş bulup kumurga aylanırdı kumurga. Bari bari. Şirin canınızdan aziz tuttum. Adam buldum, adam buldum, adam buldum. Bozuyayım, hapas güyüp gitme. Güyüp gitme, güyüp gitme. Ey Xudoyim, mastarapamni qaytarib ber. Qaytarib ber, Xudoyim.